Alpina kanalı a'zolari. S-Class deganda siz W222, W223 ko'z ostingizga kelsa, endi bularni sal chetroqqa suramiz. Sababi endi ularni o'rnini Elektro S-Class egallaydi. Adashayotganim yo'q. Endi ularni safi kengayadi hamda DVS, ya'ni ichki yonish dvigatelda ishlab chiqarilayotgan S-Classlar ishlab chiqarish to'xtatiladi. Barchasi ekologiyaga zarar keltiruvchi oshib ketayotgani uchun endi Mercedes-Benz ham o'zini S-klassini elektrotagiga o'tkazyapti. Shu sababdan ham qarshimizda EQS 450 plus avtomobilining avzori juda ham o'ziga xos yonish bilan boshlanishi kerak edi. Mana o'sha yonish avtomobilning faralari bizlar bilan salomlashish funksiyasiga, ya'ni proyeksion tarzi yoritish qobiliyatiga ham ega. Tashqi ko'rinishga birinchi bo'lib to'xtalamiz. Har doimgidek yaqqol ko'zimizga nima tashlanyapti? Avtomobilning mana bunday bir chiziqda yonayotgan kunduzgi yoritish chiroqlari. Birinchi bo'lib menimcha S-klassdan avval Mercedes-Benz'ni birinchi elektro krossoverida mana shunday kunduzgi yoritish chiroqlarini birlashtirish amalga oshirilgandi. Mana shu amalga oshirish muvaffaqiyatli amalga oshirilgan bo'lsa kerak, endi EQS'da ham, ya'ni Mercedes-Benz'ni elektron variantdagi S-klassda ham xuddi shu narsa qo'llanilgan. Xo'p, avtomobilimizning faralari W223 ga o'xshash opsiyalarga ega, ya'ni digital light funksiyasiga ega. Raqamli faralar deb aytib qo'ysak bo'ladi menimcha. Periodini aniq bilmadim-u. Raqamli faralar deb aytamiz, sababi avtomobil faralari yo'ldagi znaklar, ya'ni дорожный разметка, yo'ldagi belgilar barchasini tanib olish qobiliyatiga ega. O'zbekistonda bu 100% ishlashi menimcha muammo, sababi O'zbekistonda ko'p joylarda 100% дорожный знаклар, ya'ni yo'l belgilari qo'yilmagan, hamda yo'l chiziqlari ham to'g'ri yoki chizilmagan bo'lish, bu chizilmagan joylari ham bor. Avtomobilimiz elektromobil bo'lgandan keyin unga hech qanday radiator panjarasini keragi yo'q. Sababi uni o'rnini mana bunday bitta tiniq qilib joylashtirilgan glansga o'xshash panel egallagan. U panelga bir o'ziga xoslik bor. O'ziga xoslik bu Mercedes-Benz'ni eslatib turishi, ya'ni Mercedes-Benz'ni bo'lishdan tashqari mana bunaqa Mercedes-Benz zvezdochkalari mana bu yerdagi belgisi. Ha, yana zvezdochkamiz, yerdagi Mercedes-Benz belgimiz shunchaki ulkan, katta va bu yerda bo'rtib chiqqan передний kameramiz joylashgan. Juda ham o'ziga xos xislat, ya'ni S-Class sizga yoqdimi, elektromobilligi yoki W223 sizga ko'proq yoqardimi? Fikringizni kommentariyda yozishni unutmang, hamda avtomobilimizni bamferiga to'xtaladigan bo'lsak, biz qo'shimcha opsiya sifatida avtomobilimizni bamferini yoki tashqi ko'rinishini AMG paketga almashtirishimiz mumkin. Hozir masalan, klassik variantda bamferimiz turgan bo'lsa, uni AMG ga, ya'ni AMG ga almashtirib, mana shu avtomobilni biroz yoki более agressivroq qilish imkoniyati paydo bo'ladi bizda. Yana bir S-klassga to'xtaladigan bo'lsak, bu S-klassga shu qolgan S-klasslar kabi bu S-klassda ham ko'plab joylarda xrom hamda nikel elementlar avtomobilni bogati ko'rsatish uchun ishlatilgan avtomobillar. Va oldini o'zida taxminan 4 yoki 6 parktronik joylashtirilgan. Agar oldida yana bir qo'shimcha aytib sanab o'tadigan narsam, bu kapot. Kapot hozir men ichkariga kirib biror narsani tortib uni ochib bera olmayman. Buni qanday ochishni men bilmayman. Sababi buni ochishni biladigan insonlar faqat avtoservisda yoki buni yaxshiroq tushungan insonlar ochib bera olishi mumkin. Bu hozir danni moment men bu kapotni ocha olmayman. Lekin ochish imkoniyati bor bu kapotni. Endi sekin yon tomonga o'tadigan bo'lsak, avtomobil S-klassga o'xshashmi yoki W223 bundan chiroyliroqmi sizning fikringizcha? Men yon tomonga o'tgandan keyin W223 menga ko'proq manzur kelganini inobatga olgan holda, bu qanaqadir ancha balandroq. Sababi avtomobilimizni mana bu pastdan to tepasigacha 1.5 metr. Demak, nega? Barchasi avtomobilni aerodinamikasiga xizmat qilish kerak. Elektromobillarga eng muhimi aerodinamika. Shamolni iloji boricha to'g'ri kesib o'tib, quvvatni tejab qolish kerak.
va ko'proq masofani bosib o'tish kerak. Bitta to'liq zaryadda. Shu sababdan ham avtomobilimizning balandligi mana bu yerdan o'rtadan tepagacha 1,5 metrgacha yoki 1,5 metrdan ortiqroq. Hamda avtomobil S-klassga mos bo'lmagan kuzovda ishlab chiqarilgan. Uni ham birozdan keyin to'xtalaman. Avtomobilimizni g'ildiraklariga yana bir to'xtalmoqchi edim. G'ildiraklar endi bir to'xtalamiz. Sababi g'ildiraklarning o'zini ko'rsatmoqchiman. Agar yaxshilab ahamiyat beradigan bo'lsangiz, g'ildiraklarda ham hattoki Mers belgisi tushirilgan. Buni yaqinda payqab qoldim buni. Elektromobillarga xosmi bu diskalar yoki xos emas? Buni ham fikringizni kommentariyada yozishni unutmang. Bizda ventilyatsiyali tormoz tizimi mavjudmi yoki yo'q? Qo'shimcha opsiya sifatida ventilyatsiyali tormoz tizimini zakaz qilasiz yoki hozirgi avtomobilimizda ham ventilyatsiyali tormoz tizimi bo'lishi kerak edi. Menimcha ko'rinmayapti. Xo'p, avtomobilimizning g'ildiraklari 255 ga 45 R20 radiusida g'ildiraklarga ega. U xuddi W223 da bo'lgani kabi orqa diferensial ham burilish qobiliyatiga ega bunda. Agar ilojini topib olsam, birozdan keyin orqa balon ham burilishini ko'rsatib o'taman. Yon tomondagi eshik ruchkalar W223 dagi kabi kuzov avtomobilning kuzoviga botib turadi. U ham har doimgidek aerodinamikaga xizmat qiladi, shamolni to'g'ri kesib o'tish uchun. Avtomobil bir tomondan juda ham aqlli qilib ishlab chiqarilgan. Mana bu yerda agar o'ylagan bo'lsangiz, bu yerda mana shu elektromobilni zaryadlash joyi joylashgan desangiz adashasiz. Bu yerda mana bu oyna tozalik ishlariga suyuqlik quyish joyi ekan yoki bu yerdan otiladimi esimdan chiqib qoldi. O'sha suyuqlik qo'yadigan joy ekan. Avtomobilimizni uchkalari bunday kuzovga botib turadigan bo'lsa, bu yerda kresko funksiyamiz ham bor, ya'ni avtomobilga 5 kulcha nima dedim? Avtomobilga kalit bilan yaqinlashasiz hamda avtomobilning eshiklari avtomatik tarzda ochilishi kerak qulfidan. Endi avtomobilimizni orqa qismiga birdaniga o'tdim. Endi cho'zmasdan sekin olib boryapman. Iloji boricha. Nimani sezdingiz? Hali sezmagan bo'lsangiz endi sezasiz. Optikamizga bitta nazar soling, bitta baho bering. Bitta tiniq xuddi oldida bo'lgan kabi orqa ham juda ham o'ziga xos, to'g'rimi? Yoqdimi? Yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Mana bunday bitta dona dona qilib terib chiqilgan mana bunaqa optika juda ham o'ziga xos, juda ham chiroyli. Mana bu optikamiz esa nargi tomon bilan deyarli ulanib ketadi, faqat mana bu yerdagi ajralish ularni ajratib turadi, chunki orqa bagajnik ochilishi kerak. Xo'p, avtomobilimizni fumatik ekan yoki ekanmaganligini bilishimiz qiyin bo'lmadi. Menimcha mayli, avtomobilimizni mana shu Mercedes-Benz belgisini surib qo'ygandan keyin bosgandan keyin avtomobilimiz bagajnik qismi ochiladi. Uni ostida shu Mercedes-Benz belgisini bosgandan keyin uni ostida kamerasi bor, ya'ni zadniy vid kamera. Nimani sezdingiz yana? Aytgancha yana mana bunisini ham chiqib qo'yadigan bo'lsak, udobniy bo'lar edi. Sandoqlar ekan endi. Xo'p, mayli. Avtomobil liftback. S-klassda liftbackni ko'rganmidingiz? Ko'rmagan bo'lsangiz endi ko'rasiz. Umumiy hajmi bu bagajnikni 600 litrdan ziyod. Agar ikkinchi qator yotqizilsa, agar yotqizish imkoniyati bo'lsa, bu bagajnik 1000 litrdan oshiq hajmga ega bo'ladi. Bagajnik qismimizda hali aytishga ulgurmagan narsalarimiz ko'p edi. Mana bu sal tartibsizlikka ahamiyat bermaymiz. Mana bu yerga bir nazar solamiz. Bu yerda nimalar bor ekan? Oy. Hop, bu yerda zaryadlashimiz uchun oy havolaylik. Sannoqli bo'ldi endi. Ana bo'lsa. Zaryadlash simlari yaxshilab ahamiyat beramiz. Made in Germany deb yozilgan, ya'ni made in China emas. Va yana bu yerda bizga bu avtomobilimizni xarid qilgandan keyin beriladigan ichida bo'ladigan narsalar. Bu nima, bilasizmi? Bu avtomobilning jiletkasi, ya'ni avtomobilni nimasi sotib olgan odam biror bir ta'mirlash ishlarini amalga oshirayotganda kiyadigan jiletkasi taxminan endi shunaqa. Lekin ichida jiletka ko'rgandek bo'ldim mana. Ochamiz mana, ko'rdingizmi ichida nimchasi bor adashmasam. Hop, uni qo'yib qo'yamiz. Yana nima bor? Apchechka. Xo'p, ham apchechka ekan mana.
Lekin bu yoqda xitoychasi yozib qo'ygan, koreyschasi yozib qo'ygan. Agar o'qishni bilsangiz, nima deb yozib qo'yganini kommentariyada yozishni unutmang. Buni ham tepaga shop etib tashlaymiz. Bu qo'shimcha sumka, bunda hech narsa yo'q menimcha. Pustoy. Bu bonus sifatida berilsa kerak. Bilmadim, men mahalladan beri olishgan bu Germaniyadagi sal oddiyroq ekanda shunga aytmoqchiman. Xo'p, bu nima? Avariya nima Avrinni to'xtaganda mana shunday znak bor, shu znak mana shunga sig'dirilgan bo'lishi kerak, adashmasam shu bo'lishi kerak. Bu ham ochilmagan pachka turibdi. Endi qolgan narsalarni joylab qo'yamiz joyiga. Xo'p, znakimizni tashiymiz. Made in Germaniyasini tashiymiz. Endi qolgan narsalarni, kitoblar ham bor, hattoki agar tushunmasangiz Mercedes-Benz'ni biron bir funksiyasini mana shu kitob yordamida bemalol zerikmasdan instruksiyalarni o'qib tushunib olasiz. Agar vahonada Germaniyan nemischani yoki inglizchani o'rganish imkoniyati bor sizda. Xo'p, mayli, endi qolgan narsalarni sotib qo'yishimiz kerak edi-ku. Xo'p, sotib qo'yamiz. Avtomobilimizni poliklari kiygizilmagandi. Poliklarni ustida hozir korobka turibdi. Avtomobilimiz birjoy salonida. Birjoy salon nima degani? Doimlik tez kir bo'lib ketadi degani. Liftback nima degani sizga savol? Avtomobilimizni yukxona qopqog'iga qo'shilib, mana bu laboy orqali oynasi qo'shilib ochilsa, avtomobil avtomatik tarzda liftback deb ataladi. Orqa faralarni yana bir yonishini tomosha qilamiz hamda ichki interyerga o'tamiz. Juda ham o'ziga xos. Juda ham chiroyli. S-Class sizga yoqdimi? Sizga savol. Mana shunday. Ha, aytgancha uzunligiga to'xtalmoqchi edik. Avtomobilimiz to'xtalish esimdan chiqdi. Uzunligi 5 metrdan uzun. 5 metr 20 nechidir santimetr. Oldida Tesla Model S plate turibdi. Mana shu plate'dan ham hattoki uzunroq. Balandlik jihatdan ham mana plate'dan balandroq. Yaxshilab mana bu yoqdan qaraydigan bo'lsak, plate kichkina bo'lib qolyapti oldida. Xo'p, endi ichki interyerga o'tamiz. Bagajnikni ochib qo'yib, hozir bitta funksiyani ko'rsatmoqchi edim. Hozir bagajnik knopkasini bosamanda, bagajnik menga urilib ketgandan keyin to'xtarmikan yo'qmi tekshirib ko'ramiz mana. Oho, o'zim izib qo'ygandan keyin to'xtadi yo'q menimcha. Yana boshqatdan sinab ko'ramiz hozir bu funksiyani. Qaniydi? Hop, mana. Hozir yopamizni, boshqatdan ochamiz buni. Mana bu yoqdan. Mana bunday o'ziga xos tarzda ochiladi bagajnikimiz. Agar ko'rmay qolgan bo'lsak, hop, mana yana yopamiz va tepasida turib olaman hozir. Oy, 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 ezib qo'ydi lekin. Juda ham noqulay. Yaxshi ishlamasa ekan, qo'pol qilib aytganda, sensorlari menimcha shunaqa. Yopib qo'yamiz birdaniga. Endi va'da berganimizdek, ichki interyerga o'tamiz. S-klassning interyeriga xush kelibsiz, ya'ni elektron S-klassni interyer qismiga. Start stop energy knopkasini bosamiz. Yo'q, bu yerda energy emas. Axir bu BMW emas-ku. O, juda ham o'ziga xos, juda ham yoqimli. Chunki bu yerda podsvetkalar juda ham ko'p. Yana bir e'tiborimizni nima tortyapti? Bu yerda 3 ta display yo'q. Sababi bu full option pozitsiyasi emas. Agar full option bo'lsa, yon tomonda o'tiradigan passajir uchun ham qo'shimcha display bo'ladi. Bu hozir W223 ni interyeri bilan deyarli bir xil ko'rinishdi. Lekin opsiya jihatdan menimcha bu opsionalniroq W223 dan ko'ra. Avtomobilimizni agar salonlarga ahamiyat beradigan bo'lsak, u birjviy salon. Xuddi S-klassga Maybachlarda bo'lgani kabi. Biz mana bu qayrilgan holatda chiqqan displeydan boshlaymiz. Bu displeyimiz mana bu menyudan iborat. Mercedes-Benz'ni ko'p bilgan yoki Mercedes-Benz'da bo'lgan insonlar uchun bu menyu deyarli o'zgarishga ega emas. Ya'ni biroz grafika jihatdan o'zgarish qobiliyati bor. Va bu menyuimiz sensori ozgina qotgandek bo'lyapti, bilmadim lekin. Agar har bir kasaniyamizni inobatga oladigan bo'lsak, bu displeyimiz ozgina nima bo'ladi? Vibratsiya beryapti hozirgi momentda. Xo'p, bu menyuimizda navigatsiya, telefonimizni mana shu avtomobilga ulashimiz, radio hamda apps hamda nima bor? Internet smartfon, ya'ni Apple CarPlay funksiyasi ham bor bunda. Xo'p, biz nimaga kiramiz? Comfortga kiramiz albatta.
biz komfort kerak, to'g'rimi? Va mana bu yerdagi chiroy yonayotgan podsvetkalarni rangini o'zgartirishimiz mumkin. O'zgartirishda ham 64 xil rang bor bu yerda. Konfiguratsiyada mana shu yerda ranglarda masalan, tanlaydigan joyda 64 xil rangni ko'rsatyapti oxirida. Mana har birida endi yaxshi ahamiyat bergan bo'lsangiz, salonimiz och yashil rangga kirdi. Endi nima qilamiz? Qizil rangga kirgizamiz. Mana avtomobilimiz qizil rangda. Pushti rang bo'lib qoldi meni fikrimcha. Aytgancha, bu yerda tablomiz agar ko'rinayotgan bo'lsa kadrda tablomiz ham hattoki rangi o'zgardi. Avtomobilimizni ko'k rangga o'tkazamiz. Hattoki avtomobilimizni klimat kontroli ham mana shu displeyda joylashgan. Xuddi W223 fantastik darajada o'zgarishga erishganligi, interyerda o'zgarishga qobiliyati ega bo'lgandan keyin bu endi patchetkan to'g'rilab qo'yilik hozir. Patchetkamiz komfortdan to'g'rilanadi, sal rangi xunukroq qoldi shunga. Manda qilib qo'yilik. Chiroyliroq rang, ko'k rang albatta hozirgi holatda. Endi dam qilamiz. Xo'p, avtomobilimiz W223da mana shunday chiroyli displey ko'pchilik Mercedes-Benz avtomobillarida o'rnatildi. Yangicha dizayn bu. Endi bu dizayn hozir biroz eskichiroq ko'rinayotgan bo'lsa, hozir full option paketda mana bu yer to'liq displey, hamda mana bu ikkinchi yon tomonda o'tiradigan inson ham qo'shimcha displeydan foydalanish qobiliyatiga ega bo'lar ekan. Agar bu inson haydovchi bu yerdagi displeyga emas, bu tomondagi, ya'ni yon tomonda o'tiradigan qo'shimcha passajirni, ya'ni yo'lovchining displeyiga chalg'imaslik ham inobatga olingan. Agar haydovchi mana shu yerda turgan holatda, mana bu yerda agar displey bo'lganda, shu displeyga chalg'isa, bu displey ishlamas ekan. Yana bir qo'shimcha opsiya, agar qo'limni mana bu yoqqa shunday qilib o'tkazadigan bo'lsam, bu yerda chiroq yonyapti. Sensorli panellar qo'limni harakatimga chiroqni yoqib beradi. Agar qo'limni mana bunday qaytaradigan bo'lsam, chiroq o'chyapti. Agar kadrda ko'rinayotgan bo'lsa, yana bir klimat kontrolimizni qiziqarli tomoni bor. Agar haroratni ko'taradigan bo'lsak, patsetkamizda harorat ko'tarilganini aks ettiradi. Ya'ni patsetkada haroratni ko'tardik. Qizil rangdagi patsetka yonishni va orqa tomonda emas, faqat mana shu tomonda aylanib tugaydi. Agar bundan haroratni pasaytiradigan bo'lsak, ko'k rangda yonib o'tib ketadi. Agar ikkalasini bir vaqtda qiladigan bo'lsak, xuddi internetda ko'rganimiz kabi manzara hosil bo'ladi. Deflektorlarimiz просто космический. Hozir boshqa kadrdan ko'rsaman deflektorlarimizni. Hozirgi bu yerda turgan, tepada turgan ikkita deflektorimiz bor. Bundan tashqari boshqa panelda deflektorlar yo'q ekan. Juda ham o'ziga xos va avtomobilimizni charmi juda ham chiroyli va yoqimli. Men boshida Alcantara deb o'yladim. Agar yaxshilab ahamiyat beradigan bo'lsak, avtomobilimizni mana shu panelidan tepagacha ancha qalin qilingan, ya'ni baquvvat qilingan desam to'g'riroq bo'ladi. Va agar mana bu yer priborlar paneli ko'rinayotgan bo'lsa, hozir mana shu priborlar panelini ko'plab funksiyalarga o'zgartirish mumkin. Ya'ni bu priborlar paneli hozir spokoynida turibdi, hamda spachiniga o'tsa ketsak bo'ladi. Spachinida mana bunday o'zgarish qobiliyatiga ega va mana bunday klassik ko'rinish ham bor ekan. Endi ko'ramiz bu klassikni. Klassika bo'ldi. Endi navigatsion holatda, hattoki priborlar panelida navigatsiyani ham aks ettirish mumkin ekan. Hattoki bunda avtopilot tizimi bo'lishi kerak. Agar opsiya sifatida bunga kiritilgan bo'lsa, avtopilot tizimi ham bor. Bizning hozirgi holatimizda avtopilot tizimi boya aytganimdek ishlashi qiyin. Dorojniy znaklarni tanib olishi, yo'l chiziqlar ko'p joylarda yo'q hozir. Chizilgan bo'lsa ham har xilcha chizilgan. Mayli, endi biz priborlar panelini ko'rsatishni davom etaman. Xo'p, smartfonni mana bu menyusda, ya'ni tabloni o'zgarishida bu avtomobilimizni avtopilot tizimi, ya'ni oldinda qaysi avtomobil borligini ko'rsatadi. Mana yon tomonda agar avtomobilimizni rulini qaysi tomonga buradigan bo'lsak, o'sha tomondagi avtomobilni iloji boricha ko'rsatishga harakat qiladi. Ya'ni o'sha tomonga qarab, o'shani oldiga qarab burilib ketmaslikni oldini olish uchun, meni fikrimcha, park troniklarimiz har doimgidek ishlaydi. Mana bu panel esa glensli bo'lgan. Bu minus tomoni ham bor, plus tomoni ham bor. Plus tomoni bu chiroyli ko'rinadi. Minus tomoni bu shilinadi, hamda tsarapina bo'ladi, hamda dog'lar qolib ketadi, barmoqni izlari qolib ketadi bu yerda. Va mana bu yerda esa juda ham o'ziga xos tarzda ochiladigan joy bor.
bu yerine bitti basın yemezsek patsakani koyduğun joyumuz var. Az o kadırın korumayken olsa başka kadırdan korsatam ben. Hiç kafa buluş hacet yok. Lekin bana bu barımız şunçaki uxlap kaladığın derecede seken açılarken kafa buluşmasını. Lekin çıroyla işleşken cüdeyem zor avtomobil. S-klaske cüdeyem mos. Bir zaman mos gelmesliği mümkün avtomobil. Duga biraz ne deyişerdi ama yendi bilmadım. Sahabı avtomobilimizde bana bu yorudan ta depası geçe kana kadar galat rok bulup kol geldiği köpçilik yokmadı mı yendi bilmadım yendi fikrinizde. Kamitere de yol şunu unutmak sahabı avtomobilini şu yerden tepası geçe bir yarım metr iken yani ortası çıkıp kol gen, kopal kol etken de. Bana bu yerde hazır kuk yontur edgen joyda biz braudunu zariyatke joylaşken. Hatta ki bu yerine biz alpichatka pasif kılıp koysak bolarken yani bana şu minyonu kuluflaş yani başka insanlar bu avtomobilik oturgenden kim bu minyodaki sözlemelerini işlet olmaydı. Biz ne barmak izimiz siz. Bu yer sensörlü panel kılın gelme desem tükümeli sensörlü panel. Eğer 360 gradus kamera hazır korunuyorken olsa başka rakistan kursa tamam ya korunuyorken olsa hazır korunuyorken olsa o başka rakistan kılıp oturmayımız. Az 360 gradusda yan tamamımızda CLE 53 AMG turdu. Bu tamamımız çap tamamımızda ise Tesla Model S Plaid turdu. İkili tamamda hem yaman maşineli turgan yok. Şimdi kalırsak avtomobilimizde abzorun olsun içi de apkoysa gen bularken bana kozge has 360 gradus kameralarını işletip avtomobilimizde her tamamdan kuruş imkaniyeti var bizde. Lekin avtomobilimizde içi de oturgen paytımız bu avtomobilimizde diskeleri bunda emasligini hem de avtomobilinin rengi kore emasligini korsatarken bunun sababını men bilmadım. Eğer sababını bilseniz kameralarda yazışını unutmayın. Hop, şimdi 360 gradus kameramızda kalırsak mana bunday qilib qo'ysak bo'larkan, xolasak mana bunday qilib qo'ysak bo'larkan, xolasak mana bunday navigatsiya tizimi yordamida ko'rish imkoniyati bo'larkan. Agar orqani ko'rmoqchi bo'lsak, orqadagi bu znachok turadi-yu, bagajnikni ochmoqchi bo'lgan joyim. O'sha hozir ko'tarilib, orqadagi kamera bizga ko'rinib turdi hozir. Oldindagi boy bo'rtib chiqqan kameramiz ham mana bunday ko'rishimiz mumkin. Boy Mercedes-Benzning belgisining tagida shunday bo'rtib chiqqan kamerasi bor edi. O'sha anasi. Endi menyuga qaytsak. Menyumuzda ustanovka degan joylarida avtomobilimizni o'zini sozlamalari bor. Ya'ni avtomobilimizni opsiyalari joylashgan. Xo'p, avtomobilga kiradigan bo'lsak, zvukoy landshaft, ograniceniy skorosti, ya'ni avtomobilimizni tezligini qisqartirish, ulichenie dorojnoy proseta, baze, GPS. Xo'p, dijeniye, spetsialniy par dijeniye, skoljeniye, serx, medlenniy dijeniye, dinamik select. Avtomobilimizni privodlarini tanlash, avtomobilimiz eko, komfort, sport privodlariga ega. Haydovchi uchun ham o'zimiz to'g'irlash imkoniyati bor. Komfort qilishimiz mumkin, sport qilishimiz mumkin. Hamda rulovoy upravleniyani ham sport yoki komfort qilishimiz mumkin. Privodimiz hozir komfortga o'zgartirib qo'yamiz. Xo'p, bezopasnostda, bezopasnost passajerida avtomobilimiz agar haydashni boshlaganda birdaniga adashmasam titrlashni boshlaydi. Sababi avtomobilimizni kameralarini taxmasdan turib haydovchi haydashga qo'ymaslik uchun fikrimcha shunday qiladi. Yana qo'shimcha opsiyalardan bu yerda mana bu yerdamidi mana Privat Mercedes funksiyasi bor, ya'ni Mercedes bilan savollashamiz hozir. Не могли бы вы это ещё раз повторить? Ko'rdingizmi, hali gapirmasdan turib savolga javob beradi. Bu iskustvenniy, я не могу вам сейчас помочь. Искусственный интеллект бор, шу сабабдан Mercedes-Benz өзі саламлашкандан кейін қайсыдыр вазифаны бажарады. Автомобилимиз панорамный люк, хозир панорамный люкмиз пардасы ёпиқ эмас, хозир пардасыны буйруқ берген ҳолатда пардасыны ёпамиз. Привет, Mercedes. Менчи сал парод бўлиб қолган. Привет, Mercedes. Привет, Mercedes. Слушаю вас. Закрой шторки. Закрываю шторку на панорамной сдвижной панели крыши. Кордингизми? Энди буйруқ берасиз автомобилга. Менимча ҳозирги кунда автомобилларни рулга ўтириб бошқаришни ҳожати қолмаяпти. Бу сиз фикрингизча қизиқми ёки қизиқ эмас? Буни ҳам комментарияда ёзишни унутманг. Агар кўрган бўлсангиз, автомобилимиз ишдириёк, зонда климат контролга эга. Орқа панелимиз сенсор нима деб турдим, лекин бу ер тугмадан. Онлайновая служба недоступна. Проверьте, пожалуйста, ваши настройки Mercedes Me. О, шарт эмас, ҳозир сизга Mercedes Me. Биз қайтамиз.
nastroykamizdan avval hop bu yerda ham juda ham o'ziga xos deflektorlar bor ekan. Hozir ikkinchi qatorga birozdan so'ng o'tamiz. Biz hozir mana bu yerni biroz tugatib olaylik. Xo'p, rulimiz agar ko'rinayotgan bo'lsa, W223 dan umuman farq qilmasa kerak. Juda ham o'ziga xos va katta. Mana bu Mercedes belgisi va rul osti yaproqchalari ham bor bu yerda. Bu yerda nima deylardi? Rul osti yaproqchalariga o'zi hojat yo'q-u, lekin nimadir vazifani bajarar ekan, aniq bilmadim shu vazifani. Shu sababdan ayta olmayman. Mana shu rul osti yaproqchalar ham bor bu avtomobilda. Rulimizni xohlasak tepaga va pastga tushirishimiz ham o'zimizga chiqarishimiz mumkin bo'ladi. Teleskopik daraja o'zimizga sozlash imkoniyati bor bizda. Hamda avtomobilda head-up display bor. Hozir bu rakusdan ko'rinmayotgan bo'lishi mumkin, head-up display ham juda ham katta ko'rinishga ega. Agar avtomobilingizni faqat oldinga harakatlanishni boshlagandan keyin avtomobilingizni orqa diferensiali, ya'ni orqa panellari burilish imkoniyati paydo bo'ladi. Agar turgan joyda zavod qilsangiz, avtomobilingizni rulini qancha bursangiz ham, bu avtomobilning orqa panellari burilmasligini o'zim nima so'lar guvohi bo'ldim. Endi parkingga o'tkazamiz. Parkingga o'tdi. Endi boshqa rakursdan ko'rsatmoqchiman. Hozir avtomobilimizning eshiklarida ham juda ham zo'r o'zgarishlar bor. Yaqinroqdan kuzatamiz. EQS'ni eşiklere aldıge ahamiyet verip karaydıgen bulsanız eşik bana bir az yine aynadan çıkıp durup ve bana bu yerde tarpetke bile ulanıp yeterken bana balange kurtarılıp eğer onu açadığım için bu yerden uzunlar iken avtomobilimizin aynaları üstte ramkalar yok avtomobilimiz zavodskoy juda yaxshi shum izolyatsiyaga ham ega mana bunda iki kavat oyna bilan qoplangan mana iki kavat oynamız sal ko'rmay qoldi mana. Ikki qavat oynaga ega. Oynamizdan sal pastroqda juda ham o'ziga xos bo'lgan adashmasam endi charm yana bilmadim endi bu nimaligini. Xo'p, juda ham chiroyli ekan lekin juda ham o'ziga xos va mana bu yerdagi panellar ham hattoki podsvetkaga ega ekan. Mana bu chiroyli podsvetka bilan qoplanar ekan. Eshiklarni ochib yopish hamda avtomobilni o'rindiqlarni elektrikli ligrovka qilish hamda pamyat sizinalar ham glyans ekan bu yog'i. Bu yog'i esa podsvetka. Avtomobilimizga har doimgidek S-klassga mos bo'lgan Burmeister audio sistemasi o'rnatilgan. Avtomobilimizni eshiklarni ochib yopiladigan joyi ham juda ham chiroyli tarzda ishlangan. Mana bu atjelkasi taxtaga o'xshash detal, ya'ni aniq taxta emas lekin bilmadim unisini. Bunaqa ochib yopiladigan oynalar ham S-klasslarda o'zi to'liq mana bu yog'i xrom bilan yopilardi. Endi buni ham sal o'zgacharoq qilishibdi. Qanaqadir eshikni ko'rinishidan endi bilmadim. Xo'p, avtomobilimizni endi bu chiroyli jihati, ya'ni o'ziga xos xislati, avtomobilimizni mana bu tugmalari, sensor, ya'ni avtomobilimiz o'rindiqlarini harakatga keltirishimiz uchun shunchaki shunga qo'limizni tekkizamiz. Avtomobilimizni o'rindiqlari oldinga yurib o'tdi, endi ortga yuramiz mana. Prosta avtomobilimiz berish salon bo'lgandan keyin nima qilinganda o'rindiqlarga chixol taqilgan. Mana sensorga shunchaki qo'lim tekkizaman. Avtomobilimizni o'rindiqlari yotadi, turadi, qandaydir shu masalada funksiyalarni bajaradi. Mana shu o'zingizga mos qilib sozlash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Va oldi qismimizni podsokannik tomonini yaxshi ko'rmay qolganda, endi podsokanniklarni hozir ko'rsataman. Sal noqulay bo'lib qoldi. Hop, mana bu avtomobilimizning bari juda ham sekin ochilar ekan. Bir tomoni tez, tomoni sekin. Ikkita bu yerda Type-C joylashgan ekan. Avtomobilimiz sitlarni yoqib qolaylik. Mana bizlarga kerak bo'lgan yorug'lik. Avtomobilimizni podsokannik qo'ysak, avtomatik tarzda mana bu yerlar ochiladi mana. Ko'rdingizmi? Voy, mana. Ana bu yerda boya aytgandek, simsiz quvvatlash paneli joylashgan. İçki interyerde mana lepistoklar agar ko'rinmagan bo'lsa, endi deflektorlarga to'xtalmoqchi edim. Deflektorlarimiz ham juda ham o'ziga xos va shi fantastika. Xuddi avtomobilning masalan samolyotdagi dvigatellarni eslatadi. Parraklarning aylanishimi endi bu juda ham o'ziga xos. Endi oldin boshqacha deflektorlar o'zimizda masalan mashinalarga qo'yib, как бы мерс салон qilib ishgan bo'lsa, endi mana shunaqa deflektorlarni tanlashsak kerak. Mana head-up displayimiz ham ko'rmagan bo'lsa, avtomobilimizni zavod qilish ko'raylikchi, proyeksion displayimiz ko'rinarmikan. Xo'p.
unca korunmadı. Sabı yan yana yok. Hop displayimiz yanarken mi gelme, yanar mı gelme? Hop displayimiz yanmasa gelme benimce. Ya yakışını bulmadım benimce. Hop. Benimce elektron rüçünü tutmamızımız bana böyle cöyleşke. Çünkü basamız böyle. Şunayımız tartılgen böyledi. İçki interyerde maksimal derecede şüntürüşke kurs açıge hareket kıldım. Hazır nergi tamamen eğer başka çarak kursda kurs açıge hareket kılama. Eğer bu avtomobilin full option paketi bölse, yani full option pozisyası bölse, boy bana böyle etkendi. Bana böyle hem display bölgedi. Ve bana bunda display bölmeydi. Bana böyle kayırılıp çıkardıgın. Ve bana böyle kayırılıp duradıgın panel hem bölmese gerek yadaşmasam. Bana böyle tuğuluk display. Bu yer hem acilini kişiyle display bölge. İyi bir orad. Taşkil tıkladı. Boy etkendi. Bana bu yer sal bana rock klingen. Yani yaşlı bir avtomobilge ahmet bölgedigin bulsanız. Dövünüzden bana bu yer kalın. Hem de boy etkendi bakuat klingen. Aytganimiz full option pozitsiyasi emas, hattoki avtomobilimizning eshiklari tavuchklar bilan ham jihozlanmagan. Uni ochib yopishimiz uchun qattiqroq ochib yopishimiz kerak. Endi biz ikkinchi qatorga yo'l olamiz. Ikkinchi qatorni ham bir ko'rsatib o'tishimiz kerak. Aytgancha, oldi ikkala o'rindiqni abgreyf hamda abduf qilish imkoniyati bor edi nazarimda. Hozir ko'ramiz bormi-da yoki yo'q. Menimcha yo'qmi? Abagreyf var ekan faqat mana abagreyf funksiyasi bor ekan. Abduf bo'lmasligi ham mumkin, bo'lishi ham mumkin lekin. U full option bo'lmasa kerak, shuning uchun bunda yo'q hozir. Xo'p, endi ikkinchi qatorga o'tamiz. Ikkinchi qatorimizda bizda yana o'sha berjvi salon. Hozir to'liq o'tirmaymiz, kirib qo'yishimiz aniq. Buni tez kirib qoladi. 4 zonda klient kontrolimiz. Juda ham prostorni keng bo'lgan salonimiz. S-klassga o'zi prostorni salon juda ham yarashadi, ya'ni keng salon, juda ham katta bemalol o'tirish uchun, lekin bu yerda kapitanskiy sedan emas, bu Maybach emas. Menimcha qo'shimcha opsiya sifatida kapitanskiy sedan bo'lsa kerak, yana bilmadim. Balki yo'qdir. Endi yana bitta o'ziga xos xislat bor, orqada ham agar haroratni ko'taradigan bo'lsak orqadagi mana bu yer ham hattoki yonarkan, oldiga ajelni, orqaga ajelni ekan. Mana ya tushiramiz haroratni. Endi ko'taramiz, tushiramiz, ko'taramiz. Juda ham yoqimli edi. Agar eshiklarni yopadigan bo'lsak, mana bu yer ham yonishi kerak edi nazarimda. Yo'q. Hozir hop pastki panel ham yonishi kerak edi. Nimagadir hozir menimcha svetlar yonuq bo'lgan uchun yonmayaptimi degan fikr uyg'on. Ha, bo'ldi mana. Svetlar yongan bo'lgan uchun yonmayotgan ekan. Xo'p, avtomobilimiz hattoki shu yer ham podsvetkalari o'zgarishi mumkin bo'lardi, lekin nimagadir o'zgarmay qoldi, chunki avtomobilimiz o'chib qoldi, buni bilmayman. Mayli, o'chib qoldi menimcha. Avtomobilimiz orqasiga o'tdimda kalit oldida qolmadi, shunga o'chib qoldi mening fikrimcha. Kalitlari yaqinroqdan ko'ringlar, mana bunaqa juda ham bir o'ziga xos tarzda ishlangan. Bilmadim endi kimni fokusiga yoqadi bunaqa kalitlar. Shaxsan o'zimga bunaqa g'alatiroq dizaynda kalitlar uncha yoqmadi, qo'pol qilib aytganda. Yana bir o'rindiqlarga ahamiyat beradigan bo'lsak, avtomobilimizning o'rindiqlari yonboshlari ham pastetkaga ega. Avtomobilimizning roskishiga roskish, bogatelikka bogatelik qo'shadigan jihati ham avtomobilda ko'plab joylari podsvetkaga egaligi, oyog'ingizni tagi ham, yon eshiklarni ruchkalari ham, telimizni yon eshiklarni o'zi ham va mana bu yerda ochilib yopiladigan joyi ham, masalan qo'shimcha barda cho'ki ham nima bilan podsvetka bilan jihozlangan. Avtomobilimiz panoramali lyukka ega. Ochilish qobiliyati ham bor unda, adashmasam hali ochib ko'rmadik. Yon tomonimizda yana deflektorlarimiz bor ekan. Endi menimcha texnik qismga o'tsak bo'ladi. Sababi yana bitta narsani aytishim mumkin. Hozir texnik qismga o'tamiz, lekin kapotni ocha olmaymiz, va'da beraman kapotni ochishga. Hop, mana bu yerdagi barimiz ham juda ham o'zgacha qobiliyati bor buni. Boshida tushunmadik buni. Mana hozir nima bo'ladi hozir, men qarang, masalanda sizga savol, hozir nima savol bo'ladi? Hech narsa bo'lmaydi. Bula tupoymi, shunaqa narsa chiqaradimi? Yo'q. Bula yaxshi ekanlarsa ishlaydi buni. Ko'rdingizmi? Juda ham boshqacha, juda ham o'zgacha patsakani qo'yadigan narsa bitta chiqib kelmaydi. Ozgina boshingizni ishlatib chiqarasiz buni. Patsakaniklar ham juda ham o'ziga xos joylashadi. Juda ham boshqacha. Ancha nasib bo'ladi oldinga o'tib ketishgan. Orqadagi insonlar ham juda ham komfort ketishadi. Sahab orqada mana bu yumshoq yostiqchalar, perforatsiyali charm bilan jihozlangan o'rindiqlar bor. Menimcha orqani ham tugatdik-ku. Endi avtomobilimizni
texnik qismiga o'tsak bo'ladi. Aytgancha orqa differensial ham burilishini agar ko'rsatgan bo'lsam, ko'rsatdim. Agar ko'rsatmagan bo'lsam, ko'rsataman. EQS 450 Plus'ni texnik qismiga o'tadigan bo'lsak, avtomobil bitta elektrodvigatelga ega hamda u dvigatel unga 300 dan ortiq bo'lgan ot kuchini hamda 500 dan ortiq bo'lgan kurchayish momentini hosil qiladi. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, 333 ot kuchi quvvati hamda avtomobil 0 dan 100 gacha tezlashish uchun 6 soniyadan ortiq bo'lgan vaqtni sarflaydi. Xo'p, avtomobilimiz eng qiziq tomoni range, ya'ni bitta quvvatda, ya'ni elektr zaryadini to'ldirgan holatda avtomobil WLTP standarti bo'yicha 600 km'dan 700 km'gacha yoki undan oshiqroq bo'lgan masofani bosib o'tardi. Agar NEDC standarti bo'yicha oladigan bo'lsam, agar xatoroq aytgan bo'lsam, uzr. O'sha standart bo'yicha oladigan bo'lsak, 700 dan 800 km'dan ortiq bo'lgan masofani bosib o'tar ekan. Agar o'zimiz standart bo'yicha qaraydigan bo'lsak, agar avtomobilimizda kim haydashiga bog'liq, tez haydashiga yoki ichidagi funksiyalarni o'chirib qo'yish yoki ekonom rejimda haydashiga opsiyalari qancha kamroq ishlasa, avtomobil shuncha ko'proq energiya sarfini yo'lga ishlatadi. Agar uni o'rniga ichidagi opsiyalardan ko'p foydalanadigan bo'lsangiz, shu opsiyalar ishlagan hisobi avtomobil kamroq yurish imkoniyati paydo bo'ladi. Shu sababdan avtomobil aniq nima bo'ladi. Aniq qancha yurishini aytish qiyin. Shu sababdan ikki xil standart menimcha. Avtomobilimiz narxi 195 ming dollar. Avtomobil 2021 yil, 2022 yil modelini ryad bo'lishi kerak. Agar avtomobil bilan qiziqqan bo'lsangiz, Avtovizor avtosalonga kelish imkoniyati paydo bo'ladi sizda. Bu videoni ko'rganingizdan keyin albatta. Sizlarni Avtovizor avtosalonida kutib qolamiz. E'tibor uchun ko'rganlar uchun kattakon rahmat. Like bosishni hamda kanalga obuna bo'lishni unutmang.